Zerikib ketdim bu yerda. Boshqa joyga boraylik. Borsak bo'pti, turaylik. Ozgina o'tiraylik. Yaxshi joy-ku, chiroylik. Istaganingcha kitob. Sen gapirmagin, stop. Qaroch, eshitdinglarmi? Jiyan Trayani osharmish. Yo'g'i, yana nimaga? Klient ko'payib ketganmish. Hamma ayb odamlarda. Narxini ko'tarsa-da, olaveradi garangday. Wow, jononni qaraylar. O'tiraver olaylab. Instagramni varola, buna qizdan mingta bor. To'g'ri aytasan, Jabbor. Ko'r-ko'rni qorong'ida tortadi. Tortadi emas, topadi. Voy, yana portadi. Odamlarga nima bo'lgan-a? Ma'naviyatga begona, ilmdan uzoq bo'lganda, har qanday ojiz banda johilga aylanadi. Ey bolalar, kim boradi? Ketdik qozonga bobga. Voy zapal, qara bobga. Da, mashinamni sotishim kerak. Mana bu kitobdan topishim kerak. Internetdan qarachi. Niftema, короче, bosh qotirmay turgan. Boyagi qizni qo'ygan. Tanirovka narxi qanaqa? Skidka bormi aka? Ну, old orqa silikon. Jahon sheriyati 2 ton. Menimcha 300 betlik. Davay shashlikka ketdik. Boyagi edi-ku shashlik. Bo'lmasa lavash, pashli. Qimmat chiqibdi nashra. Kutubxonadan olib turaman. Keyingi oy sotib olaman. Aka, 100 qog'oz beraman. Ax, figuranga olayman. Hozir olaman. Bunisi zo'r ekan. Malibusi bor ekan. Bexosiyatlar ekan. Kimnikida Lorka bor? Menimcha sizlarda ham yo'qdir. Ovozingni o'chir, dovdir. Nima deyapti? Lorka. Mayli, bitta ber bobga. Короче, mendan omading. Nomini to'g'ri bilib olgin. Lorka emas, Lika deydi. Rahmat u, buning nima edi? Olaver, maza qilasan. Tushunmadim, nimasan? Bo'pti, o'zing bilasan. Ey, menga Lorka kerak. U yangi dorimi? A? Ispan shoiri u. O'qiyotganing nima u? Liderlar kitobi bu. Nomija ajoyib u. O'qisang berib turaman. Yo, men mashinada yuraman. Kitob o'qishga vaqt qani? Audio kitob ham bor buni. Rolda eshitib yurasan. Xolasang videosi ham bor. Telefoningda ko'rasan. Muallifni o'zi gapirib beradi. Juda g'alatsan-da, zeriktirib o'rasan-da. Sen ham yashayapsan-da. Bu dunyodan bexabar. Kitob sevar, darbadar. Dunyo mashin, telefon, maishatdan iboratmi? Har kun bo'kkuningcha yeb, qorning to'q yursa basmi? 100ta qizga qaraysan, qaragan bilan to'ymaysan. Buncha beg'am qo'ydaysan. So'gal chiqsin ko'zingga. Qulbob yuraver xirsinga. Bunisi telefonni quli. Yashaydi qulluq qilib bir umr iPhone'iga. Yopishib ol telefoningga. Sen ham u mashina fob. Tanirovkaga qiziqma ko'p. Bir kun o'lib go'rga kirganda berkinishga ulgurasan shunda. Qorong'u bo'ladi shunda. Ko'rinmaysan hech kimga. Tanirovkani o'shoqda ko'rasan. Buncha hammang go'laqsan. Man qurtda yashayvermay, ongingni o'stir bunday. Bo'pti, men ketdim darsga. Yaxshi qolinglar g'aflatda. O'zicha lider bo'ptimi? Yo, kitob ta'sir qildimi? Olamizmi bitta-bitta? Adamay ikkita-ikkita. Nu, ikkita bo'lsa ikkita. Mayli, ertaga ko'ramiz. Bugun bir dam olamiz. Yarim soat cho'kamiz, keyin kalyanga o'tamiz.